7. 8. 9. 10. fevral Jahongir to'yiga o'tinglar. Jahongir to'yingizga bilet olib kel. O, rahmat, rahmat. Jahongir kim edi o'zi? Guli Asal Qo'jivali qizi. Ola, ola, ola. To'yaraga nima borasiz? Baxtli bo'lsin. Hali bu, mali. Jahon nima yaxshi ko'radi? Jahon pulni yaxshi ko'radi. O, pul agan. Jahon pulni yaxshi ko'rishini men ham yaxshi bilaman. Odamlar pul olib boryapti, bilmasa nima bo'lardi. Dollar olib boradi emas. Dollarni yomon ko'radi. To'yanaga nima borasiz? Nima to'yana qilib? Baxtli bo'lsin. To'y bolaga to'y bu, to'y bo'lsa to'y. Jizzax sariq qovuni bilan sariq pul bormi? Bir qora qo'chqaro bor ham. Aka to'xtang. Jahon o'zi sizni spesialni taklif qildi. Nima borsam aka? Pul to'yana qilib. To'yanaga nima borasiz? Xohlagan narsasini Nima bo'lasan? Nima bo'lasan? Ko'ramiz. 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi fevral kuni Drujbada Jahongir uylanyapti. Bo'ldi, gaz. Uylanyapti ekan. Aristokratlar eng shinavandasi men ku. Jentr olib boraman. Xolasan ikkita qo'shqa yetaloq. Qo'sha qarsan. Oilaviy baxt tilayman. Baxtli bo'l. Meni 4 ta olma, seni xotinam 4 ta ol bo'lsin. Jahon baxtliman.